Assalomu alaykum, Andijon yangi mebel bozorini oshxona kuxnya obunachilari. Oshxona kuxnya obunachilariga oltitalik yangilik modelimizdan aytib qo'ydik. Yog'ochlar 100% yong'oqdan. Sifatdan ko'rib qo'yasiz, bu yangilik narsa. Nihoyatda o'tirishga qulay narsa. Bular yog'ochlar 100% yong'oq. Bu xonamizni eni 90, uzuni 160 bo'ladi. Богатый katta narsa, yog'ochlar 100% yong'oq. Mo modelimiz Valentin modelimizga keladigan bo'lsak, Valentin modelimizda yog'ochlar 100% yong'oqdan. Hozir payt oshxona, kafe ochmoqchi bo'lganlarga mana shularga xonani qulaylik holatda kelib qo'ydik. Xonamiz qulayligi kirib chiqqanga xalaqit bermaydi. Oyog'i Xitoy. Mana shu oshxona, kafelarga mo'ljallangan Valentin modelimiz, bu yog'ochlar bu yong'oqdan. Kimga kerak bo'lsa, murojaat qila olsa, telefon nomerlarini chiqarib qo'yamiz. Chiroyli holatda oshxona, kafelarga ham yetkazib bera olamiz. Kelishilgan holatda murojaat qila olasiz.